Мына бүгүн 29-март, Баткен өрүк базары. Gap yo'q, men qanday topib Кандай сеники? Болду. Болду. Канча болду, Шүкүрө? Шүкүрө, ушулар эле калдыбы? Канча болду? 160. 160. Натуральный экен, э? Дарга экен сиздики? 150 болду. 150 болуп турган даргектер. Мына испиракпы, эмне? Мочалка канча болду? Даргек. Шүкүрө, канча болду? 180 болуп тур. Мочалка. Сорт ушундай. Мына ал сахарный, э? Даргек. Канча болду? 70. 70 сом. Мына 150 болду. Булар 150 болду бер. Жакшы экен. Мына экөө башка экен, э? Өтө башка. Канча болду ушулар экөө? Кылган жок. Канча бересиз? 140. 40 экен. Ушуна түшүң алайын. Шүкүр ага экөөнү. Ha, кылдыбы? Муну караганда немерээк экен да. Төмөнүрөөк экен, э? А, Канча берет деп 150 берем деп. А, 140 жакшы болгон экен. Булар ошону 180 сом. Бул 160 деп бардыгы. Бүт 160 деген. Бардыгы жок. 160 ha? 160. Мыналар не? Сиздики? Аз экен да. Жума байдын кандиктерин тартайыкчы. Жумай зорбу? Канча болду? 250. 250 ана кызылчы. 240. 240. Ал неже? Булар даамдалган. Охо, Баямандын кандектери ушубу? Тартып коюңдар деди. Канча бул? 250 болду. Биягы 250. Мыначы мочалкачы? 150. Мына мочалкабы? 250. Кирсилдектер жокпу? А, айшо. Кирсилдечү. Жок, өтө. Мына экен эң жакшысы. Мына ушу канча болду? Мына ушу канча? Мына. Натуральный экен. 250 де там 250 экен. 250 экен. Ушундайча. Заказ берем десеңиздер, мына номерди калтырабыз, чалып айтсаңыздар жөнөтөрбүз. Бул канча болду натуральный? 100? Азыр 100 кылдыбы же деп атасызбы? 100гө бербейт. Ага, менен баламды карап Курт түшүптүр да кичине. Азыр сиздерден суранат элем, кыргыз элим, ушу балама жардам берип коюңуздар. Ушундай болду. Канча болду, Дастан ага? Жок. 310 сом, төрт кап. 310 сом. Бакай мындакчы дос. Колго алгын. Төрт кабыңа бир кило ташап бересиң, болду экен. Каяктыкы бул, дарабы? Дара. Мына дара. Даранын өрүктөрү 300гө чыкты, алды. Кызыл. 310 сом төртөөгө бир кило ташап бересиң, болду. Баткен өрүк базарында. Жок, ол Кайсы үчөө экен? Асала табасы кетет. Мына шулар 300, 310. Асала саатаны ысыткансыз. Саатында мен сурадым, ошо ичип киле жок, мен айттым, мен таваккалдан Россиядан биздики болсо не? Ичи жаланан. Даст салмайды рагына. Шода болсо мен Жуда жакшы, 310 сом. Жок, мукарада эчким. Базардын алды болуп атат. Мына карагы, мен оң Терим бар дейсизби? Терим бар дейсизби? Кызылы да, кызылы бар экен да, майзек менен сырын. Көп экен, мына жөн соктогон. Ошолорду чыгарып ташайт бирок. Жок, мына Туура айтат. Башта орта. Мыналарды чыгарып ташайт да. Жакшы экен. 300 310 сом болду. 10 сом коштурдуңбу? Канча болду? 310 дейт. Өрүктөр кимдики? Сиздерки? Канча болду мына ушул? Кайсы? Мына ушул. Ачоо боло элек, сурай элек ичинде. Мына начинкачы? Ол начинка эмес, баргек эле. Баргек. 130. Базар канча? 130 кылды. 130 сурады. 130 сом. Бул канча кылды дедиңиз эке? Базар азыр. Канча? 170'ten 190'a çıkıyor. 170, 190. Жакшы. Жумшагын 500 болсо керек. Кандай, канча болуп тур? Кайсы? Мынау. 170 сом. Мынабы? Сизге бул? Ол меники. Булчу? Шунан, э? Баргекчи, баргек. 240 240 бар. Сиздикиби же сиз култасызбы? Эшонуку. 140 зор болуп. Ай, ана жакта соодалар болуп атат. Тартаякчы. Мына канча болуп атат? 38. 38 сом. Капот. Сиз сатасың. Атаң коргондугу барбы? Эй кыла аласыңбы? Мен эй кылаңар. Карыз канча болду? Кетип калайын. Бу канча болду баргектин немеси? 300 базар 300 кылды. Зор экен, а? Канча болду мына кызыл өрүктөр? Кандай, жакшысызбы? Кандайсың ey? Жакшы, шүгүр өзү. Тинч, шүгүр. Алдык дейсиз. Канча алдыңыздар? 35. 40 бересиздерби? Бериң, калай. Тууру? Бериң, анан ар ким айта берди. Кандай болду? Жакшы, өзүңүз эмне алып келдиңиз? Биз көрөйлү дедик. Бериңиздер, 40 болсо мен алдым. Ким экен ол? Сүйлөшө турган. Мына канча болду? 170. 170. Сен тартасың постоянно. Ha, мен тартам да. Тартып коеюн сиз жакка же. 170 болду. Жакшы болду. Каяктыкы бул? Ортолук күндө. Кызылбелдин өрүгү, а? Мынасычы, мына 170. Сиз көрбөй койдуңуз. Өрүктөрдү алып келсеңиз. Кандай кетет, көрүп алып анан алып келейин. Майызектер кетет да, өзүңүздө бүт ошондой болот го сизде. Майда. Боло берет баары эле, азыр жакшы эле. Мыналар канча болду? Тоодуку да эми? Канча болду? Жөлүгөн болгон окшойт, а? Канча болду жөлүк? 45? 45 болуп тур мына жөлүккө баардыгы. Ушундай. Мына бери канча болду дедиңиздер, э? 230 болду. 230 болуп тур. Охо. Сизде зор. Бүтүн экен да, бүтүн. 300 кило бар окшойт, а? Үстүндө бар, а. Тынчсыздар. Тартып коеюн да. Канча болду, таксыр? Барги. 230 болду. Мынасычы? Айдасы. Деп атасызбы же болду? Болду. 150 сом. Съемка кылып коеюн. Болду. Канча болду, эке? Бул мынау 75 сом болду. 75 сом. Курт түшүрүп алыпсыз да, жакшы эле экен, а, бирок. Жаңгактар канча болду, эке? Э? Акмагызбы, кызылбы? Аралашпы. Чукма меса? Мая магыз. Ha, mavi. Нават экен да, нават. Алмакак тартып коеюкчу, алмакак. Алмакак канча болду? 80 кылдык. 80ге деп. 80 таптаза экен, а, каяктыкы бул? Аксай? Аксайдын алмакагы жүдө зор. Ак суу ичкен, а? Тазаланган. Таза суу ичкен. Ушундай базар бүгүн 29 март. Баткен өрүк базарында.